Assalomu alaykum bizning kuzatuvchilarimiz hamda tomoshabinlarimiz. Bugun farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi yana bir mehribon farzand hamda yana bir singilning nomidan Barnoxon onaning ko'ngillariga quvonch ulashish maqsadida Farg'ona viloyatining Quvasoy tumaniga yetib keldik. Aslida biz bugun Quvasoydamiz. Xudo xohlasa onajon uchun go'zal bitta chiroyli dekoratsiyalar bilan onajonning ko'ngillariga xushnudlik baxsh etmoqchimiz. Avval xonadonga kiramiz. Kutilmagan surpriz, kutilmagan tashrif. Musofirning qalbidagi so'zlar qanday bo'ladi? Birgalikda eshitamiz. Keyin tasqarda videoyimiz davomini ko'ramiz. Bugun video ajoyib bo'ladi. Yiroqlashmaysizlar. Niyat qilganlar kichkina like bosib, baholasa bizni qo'llab-quvvatlab yuborasizlar. Ko'ramiz bugun videoyimiz qanday bo'ladi. Bugungi tashrif zo'r bo'ladi. Men avval xonadonga kelmaganman. Bular yaqinlarimiz xonadoniga kelgan. Nimadir bo'lyapti, keldingiz. Kichkina to'yla nima bo'ladi o'ylaysiz? Zo'r bo'ladi. Zo'r bo'lsa kelsa. Onam kasal, man demay, bolam kasal, man demay. Canı cehanım benim, gülü rayvanım benim. Sorup ayırmam demem, tamam bulamam. Gözlerimin nurusuz, sız kalbimin korusuz. Anelerin içinde. Onam canım can onam Dizimden gelmeyin onam Tahti durmam yanımda Onam yüzden ister on Onam keser ben demey Onam keser ben demey Onu yamanım demey Adam bulamam Yenge dünyalar gerekmez Baktımca onam bulsa bas Gözümün nuru anamdır Can gülümden incinmeyem Ağlarım kırım dinmeyem İşimlerden can kılmayem Gözümün nuru anamdır Yenge altınca gerekmez Yenge dünyalar gerekmez Baktım gel onam bulsamaz Gözümün nuru onamdır Onam, onam, onam Mihriban onam Onam, onam, onam Cennetim onam Onam, onam, onam Barımsız onam Onam, onam, onam Barbunim onam Rahmetin var, yüzlerin ürlük anam var Anam nasre kudayım Anne canını asre olmadım Anam, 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 anam Razık ney cennetim anam Anam, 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 anam,
onam, açıqmay cennetim onam. Ey duasın olay mihriban onam. Anacanım anam ye, mihriban canım ye. Otanın afani yarı canı canım yedi. Ananın sütlü kızı mihribanım anam yedi. Anacanım anam yedi, mihribanım canım yedi. Anacanım mihribanım canım yedim. Atamın kümgüler dağı, mihribanım canım yedim. Bimar bursa eğer uzar, Rab basar kanım. Rabbim eyle ihtiyar, aslarını anam. Kullarsız yaşaş ağır, dinler var nalemde. Oturamam ya tenim, aslanım anamdı. Anacanım anamdım, mihribanım canımdım. Anacanım anamdım, mihribanım canımdım. Dünyada en mihribanım, yalnızım mihribanım benim. Dünyada yalnız suyançım mihribanım. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm akacan. Assalamu aleyküm onacan. Yaxşı mısınız? Bugün yana bir mihribon onaning ko'zlarida mana shunday quvonchni ko'rganligimdan, quvonch yoshlari tomishiga sababchi bo'lganligimdan juda ham xursandman. Adashmasam, sizlar uchun kutilmagan bo'pti. Kutmadim. Bugun farzandingizdan sog'inchli quchoq. Yo, men sezaman, oldindan sezaman. Bu sezaman. Ma sezdim u, sizlar kutmadingiz. Kutmaganmisiz? Hech bo'ladi deb o'ylaganmisiz? Mani bo'lishi, yo, bo'lishi mumkin edi. Shu bola keladi deb o'ylaganmisiz? Bo'lishi mumkin edi. Nimaga siz yuragim sezdi? Qandaydir ular besaromjon bo'lishdan biluvdim. U yoqqa bu yoqqa yugurishlardan-a? Bugun yo, yo, o'zi bilan men bilan o'tirishmadi-da uncha. Men ularga ham aytdim. Chota bular o'tirishmayapti men bilan. Farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasini bugun sizning xonadoningizga kim taklif qildi bo'lasiz? Qizimda kim bo'lardi? Zarina taklif qiladi. Jigarlarimdir, qizimdir, to'g'rimi? Bizga yana bir bor mana shunday onani tabriklash, yana bir onani qayta ko'rishlikni nasib qilgan inson. Mujumi? Mujuda basmishdi. Ey joningga shukr esan. Sizni juda ham yaxshi ko'radigan. Faqat bir narsa uchun biz bolalikdan talashib tortishib ketib bo'lsak ham bor mehrini bergan opam uchun o'zimni rahmatimni aytmoqchiman degan so'zlaringizlar bugun xonadonga taklif qildilar. Telefon qila olasizmi? Mavjud bo'ling. Bugun siz uchun juda ham ko'plab surprizlar bor. Ishonasizmi? Yo'q, menga surpriz qilmayman. Yuragim to'xtab qoladi. Yuragingiz to'xtamaydi. Yuragingiz yana yosharsa yosharadiki, lekin. Mana bu masalani olib keling tezroq. Hozir, hozir. Faqat birin ketillik bilan surprizlarni ochishni boshlayman, ko'rsatishni boshlayman sizga albatta. Bitta roman toptursanglar onam ko'zlari uchun. Men qaramayman. Yo'q, yo'q, yo'q. Boylaymiz. Boylaymiz ko'zingizni. Siz uchun hozir baylab Toshkentga borib, Toshkentda. Xudo xolasi siz uchun juda ham. Qani? Voy, ana bo'ldi. Azra, xonadonga taklif qilgan opam, Majid opam o'zlari bo'ladilar. Opa, tayyormisiz? Assalomu alaykum. Qalaysiz, yaxshimisiz? Opa, qalaysiz? Yaxshiman, yaxshiman. Ezib ketgan yuraklarim. Sizmisiz? Borlaringga shukr. Menga kelin, imoning.
sağ bo'lgin sen ham. Sağ bo'ling. Bizi baxtimizga ham sağ bo'lsin. Ilohimiz. Hammamiz sağ bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishdik. Hammasiga nasib qilsin. Bu bolalarga ham rahmat. Yani elge ham shunaqa o'tirishga hammamizga nasib qilsin. Xudo xolasa. Mani 5 ta qizim bo'ldi. Ilohim. Xudoga shukr. Rahmat. Hammasiga. 5 ta qizim. Opajon, bitta yaxshi ko'raman deb ayting endi, bitta eshitay. Yo, aytma, mamma yig'layman. Hammalaringni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'raman barlaringga, shukr hammalaringga, rahmat. Ayaz sog' bo'ling, kasal bo'lmang. Doim kulib yuringlar. Sanki keling. Sizni yaxshi ko'raman. Ushab turaman, xudo xolasa, ushab turamiz. Doim faqatgina bir narsa, juda ko'p aytaman. Sizni duoingiz olaversalar bo'ldi ekan. Men musofirlar uchun bitta she'r yozgandim. Shu she'r ko'p aytaman. Mana shu she'r aytib bering onam uchun degan so'zni aytdilar. Yo'llarimga ko'zlar tikkan ona yuzorim. Har kun tongda duo qilgan mehribon. Yuzlari oy farishtami sajdagohim. Bugun sizga rahmat aytay onajon. Erta tongdan mehnat qilib tolmagan onam, o'zi yemay bir luqmani ilingan onam. Kizi kelsa, yirtiq kiyim kiyib bizni butlagan onam. Davlatimsiz boyligimsiz sabrli onam, davlatimsiz boyligimsiz sabrli onam. Qo'li qadoq mehnatlarda qiynalgan onam. Bolam devon mehnat qilib rizq tergan onam. Uyimizning fayzi bo'ling, yuzlarda onam, duo qiling. Duo qiling, birgalikda hajlarga boraylik onam, duo qiling. Bir kun birgalikda hajlarga boraylik onam. Mana so'zlar, sizning hamma farzandlaringizning so'zlari, sizga esa sinimizni so'zlar deb qabul qilasiz. Yaqinlaringiz niyatlarini eshitamizda, keyin ko'chaga chiqamiz. Ko'chada sizga zo'r bitta surprizim bor. Onajon, niyatlaringiz bugun mehribonlikka. Hammalaring xush kelibsizlar, sog' bo'linglar sizlar ham. Shu qizim umri uzoq, rizqi ulug' bo'lsin. Hammasi ham qatorimizdan xato bo'lmaydi. Orqamizda qolsin bolalarim. Eloy, opam baxtimizga sog' bo'lsin. Doim oldimizda bo'lsin. Ayam qanday bo'lsa, opam ham shundek. Kasal bo'lishmasin. Sizga yaxshi ko'raman, opam. Ayam sizga ham yaxshi. Voy mana, ana shu. Sizga ham yaxshi ko'raman. Opam. Yaxshi ko'raman. Hamma yaxshi ko'rasiz. Hamma yaxshi. Bu mani jonajon dugonam. Doim iloyim billa bo'laylik, iloyim bolalarda orzu havasini ko'raylik, iloyim qari günimizga tur billa maza qilib yuraylik, do'stligimiz arimasin. Qizlar, yonlarga o'tiring, yonlarda bildiring, yaxshi niyatlaringiz yonlarda eshitay. Tilaklaringiz mehribon. Bo'linga shukr. Baxtimizga sog' bo'lsa bu. Siz ham ko'raman. Voy marasiz. Salom, salom niyatlaringiz eshitdi. Aka. Keling. Qalbingizga niyatlaringiz. Ona qirolichani baxtini bersin iloyim, menga kirsin. Enamga o'xshab kulib yuraversin. Baxtli bo'lasin. Iloyim. Ana endi niyatlarni eshitdik. Niyatlardan so'ng sizga shunaqa bitta go'zallikni taqdim etmoqchiman. Nima deb o'ylaysiz? Taxmin qiling endi. Taxminingizni aytaylik. Sizni nima kutmoqda? Nima deb o'ylaysiz? Endi bilmayman, kim qanaqa surprizlar. Bilmayman. Yurak sezyaptimi? Yurak nima tur deyaptimi? Bungacha yurak sezyapti, hozir sezmayapti hozirligim. Hayajonda umuman. Sizni ko'p kutirmaymiz. Sizni go'zallikka, kutilmagan surprizga guldurda taqdim etamiz, ko'chaga olib chiqamiz. Faqat uzoq yo'l yuramiz. Bunga sabr qilasiz. Ko'z boylanib qoling. Kelishib olamiz, ha? Men ham ketaman. Ayshi, siz ko'z boylab olaverib. Papa jigarlar oldingizda, havo. Ko'rmayaptimi, eshitdimi? Eshitma, ko'ringan yo'q, mani ko'rmadan. Makka mushlaysiz. Eshitdim, mani ko'rmayapsiz, ha? Bo'ldi, kelavering unda. Ko'rmayotgan bo'lsangiz bu. Keling. Qan? Olib chiqinglar-chi, sekin. Olib chiqinglar. Ehtiyot bo'ling. Qaydan bilasiz, zo'r avtomashina bo'lishi mumkindir-ku. Yo'q. Kelavering-chi, qayerga kelavering-chi? Thank you.
Tayyorsiz? Tayyor musunuz? Siz uchun mana shu go'zalni taqdim etamiz. Savol bermay hozir yig'layman. O'zi zo'r yubordi. Mana shunday go'zallikni tasavvur qilganmidingiz? Yo'q. Tasavvur qilmaganmisiz? Ko'zingizni ochishlari bilan qanday taassurotga tushdingiz? Men qaytadan dunyoga kelmishman o'ri. Bugun yosardingiz. Bo'lmasam 46 ga kirdim, 1016 ga kirgandek bo'ldim-da. Bugun sizni barcha yaqinlaringiz bilan o'rtangizda go'zal ko'pik bo'lganligimdan, yana bir onani yosharishiga sababchi bo'lganligimdan juda ham xursandman. Borlaringga shukr. Eng yaqin insoningizni bugun niyatlarini og'iz eshitmoqchi bo'ldim. Ayting, aytib bering. Qalbingizda go'zallik. Mana shu go'zallikni bildiring dedim. Barnoba, iloyi mana shunaqa ochilib, sochilib, chiroyli bo'lib yuravering. Qatorimizdan xato bo'lmang. Boringizga shukr. Siz borsiz, mana tadbirlar, hamma marosimlar birgalikda o'tadi. Xursandchilik bilan o'tadi. Doim mana shunday xursandchilikka yetkazasiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Shuni tilakdoshiman. Rahmat. Sog' bo'ling. Faqat yig'lash yo'q. Faqat yig'lasalar ham bugun kabi quvonch bilan yig'lasalar ham yoshlar ko'zlaridan to'kilmasin. Ona, sizning farzandlaringiz doim sizni mana shunday go'zal duolaringizni olib yurishsin. Bitta duo qiling ona. Mana shu mumkin esdalik bo'lsin duolaringiz bilan. Bitta duo qiling ona. Amin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, mahalla-ko'y, qarindosh-urug', xotinlar,
hammamiz sog' yuraylik. Shu qizimni umri uzoq rizqi ulug' bo'lsin. Hammamizga nasib qilsin shunaqa yaxshi kunlar. Sizlarga ham rahmat kelganlaringiz. Hammalaringa rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kiyolarim hammasi sog' bo'lsin. Alloh akbar. Shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Rahmat.